islom.uz portali siz azizlarni kirib kelgan Mavlid oyi bilan muborakbod etib, Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam multserialining 3-chi faslini namoyish etishini e'lon qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning siratlarini o'rganishda va u zotga bo'lgan muhabbatimizni oshirishda davom etamiz. Mazkur faslda Makka fathi, Muta jangi, Tabuk g'azoti kabi islom tarixining shonli voqealari yoritiladi. Munofiqlarning hiyla-nayranglari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning donolik bilan olib borgan siyosatlari, Ka'b ibn Malikning tavbasi haqidagi qissalar tomoshabinlarning qalblarini eritib, go'zal xulq bilan xulqlanishlariga sabab bo'ladi inshaalloh. Tez kunda islom.uz portalining ijtimoiy tarmoqlarida Allohning habibi Muhammad multserialining 3-chi faslini tomosha qiling. Ya Habib Allah, Ya Habib Allah.